aniq ko'rinib turadi. Shundaq efendim, dedi u titirgan ovozda. Menga advokat kerak. Biroq mening advokat taklif qilgudek pulim yo'q. Hech bilmadim. Shu topdiki, bu jinoyat gumondorining ko'zdagi yoshlari pushaymonlik ko'z yashimidir. Yoki ayni chog'da shuncha ko'p harom pulning egisi bo'lgan bu nochining oxir kelib o'zini oqiltish uchun advokat taklif qilgudek pulning bo'lmasligidek fojialik oqibat uchun to'kkan ko'z yashimidir. Bunisi faqat uning o'ziga ayon edi. Sizning diloyingiz buguncha mush yerda vaqtliq to'xtatildi efendi. Sizning advokatingiz tayyor bo'lganda, ondan sotingiz qaytadan ochildi. Sizga omad tilayman efendi. Rahmat sotchi efendi. Shu so'zdan keyin ekran o'chirilib, ekrandagi aplisn rangli jinoyatchilar kiyimini kiygan jinoyat gumondori ko'z oldimizdan g'oyib bo'ldi. Uning orqasidan sotlangani yiliqi egiz boshliq oyoq kiyib olib, oldiga do'ng'iyib mangdigan yosh ayol edi. Uningga yosh, oq sayriq kiygan yigit hamroh bo'lib, ayol sotchiga u yigitni o'zining taklif qilgan advokati deb tanishtirdi. Demisimi, bu yosh ayolning ahvoli nisbatan og'ir bo'lib, u soatiga 56 kilometr mangdigan yo'lda soatiga 88 kilometr manggan ekan. Odatda bundaq ahvolda $250 jarimona to'latgandan boshqa yana pravsi vaqtliq amaldan qoldirilib, shoferlik maktabiga qayta o'qib diplom olishga avatildi ekan. Agar bir oy ichida o'qib diplom ololmasa, pravsi butunlay amaldan qoldirilishi mumkin ekan. Biroq sud jarayonida uning advokati javobgarga ko'p gap qildirmasdilla, hamma gapni o'zi qilib, sudchini qoyil qilib bo'lg'ay. Sotchi uningga faqatla $250 jarimonasi bilan sud haqini to'lashga hukm qildi. Shuning bilan yiliqi chiroyli ayol bilan uning advokati sotchi efendimga qayta rahmat tashakkur aytguncha sudxonadan chiqib ketdi. Navbat Dumchak buvayga keldi. Dumchak buvay qulqining yaxshi anglamaydiganligini aytib, sotchining ruxsati bilan javobgarlar turadigan o'rindan sotchining shirasining yeniga yaqin keldi. Qarang efendim, dedi sotchi hammadan anglagudek unlik ovozda. Siz mashina haydash cheklangan yo'lda mashina haydabsiz. Yana kelib, mashina to'xtasi bo'lmaydi degan joyda mashinangizni to'xtatibsiz. Siz bu qilganlaringizning sababini menga tushuntirib bera olamsiz? Shundoq sotchi efendim, dedi iliqi dumchak kishi. Biroq bu yo'lda yo'l yasilib o'tibdi ekan. Yo'l belgilarimi ancha aniq emas ekan. Shuning bilan men diqqatsizlikdan xato yo'lga kirib qoptiman. Ondan yo'ldan chiqolmay birdan mengishga to'g'ri keldi. Ondan qurilish mashinasiga o'tkalgicha men amalsiz mashinani shu joyda to'xtatishga majbur bo'ldim. Men qonunning meni mushu bir qatim kechirishini so'rayman. Sizga shundoq va'da beramanki, sotchi efendim, endi bundaq ahvol zorli yuz bermaydi. Dedi buvay keyingi so'zni ko'zini do'stonlarcha qisqan holda asta ovozda. Shundaqmi efendi? Dedi sotchi janoblari Dumchak buvayning javobidan mamnun bo'lgandek. Undaqda sizning shoferlik tarixingizda yaxshi rekordingiz bormi? Albatta bor sotchi efendim, dedi heliq buvay o'ng tarafdagi saqchi xodimlarga talmirib qarab. Shundaq sotchi janoblari, bu efendimning shoferlik tarixida hech qanday savallik xotirlanmagan, dedi boy uni ayblash uchun bu yerga kelgan saqchi xodimi. Men saqchining gapini anglab, qulqimga ishonmay qoldim. Bu yerdagi saqchilarning ish harakatlari bilan vatandagi chog'da ko'rgan saqchilarning ish harakatlariga borgan siri o'xshamayotdi. Ems efendim, men sizning ustingizdan shunday hukm chiqarmanki, sizning ustingizdagi qilingan shikoyat kechirim qilindi. Siz bugun faqat da'vo haqqini to'lsangiz bo'ldi. Shu chog'da bildimki, bu Amerika sud mahkamasidagi eng to'van jazo bo'lib, buningdan buvay to'liq minnatdor bo'lgan edi. Buvay sotchi epandiga va o'zini ayblashga kelgan saqchi xodimiga qayt-qaytlab rahmat tashakkurlarini aytib, sudxonadan chiqib ketdi. Uningdan keyin bir necha kishiga o'xshamagan hukmlar chiqarildi. Oxiri navbat men keldi. Sotchi epandim mening ismimni chaqirdi.
Мен javobgarlar turadigan o'ringa ketayotganda, ayblaguvchilar tarafdagi biraylarning man qarab salom berganini ko'rdim. Menmo boshlang'ich deb uningga salom qaytardim. Kashligingiz xayrli bo'lsin, soch apandim, dedim men o'z o'rnimga borgandan keyin. Sizningmi kashligingiz xayrli bo'lsin, xonim, dedi soch apandim kulimsirab turib. Ondan ismimni so'radi, men deb berdim. Tercüman teklif qilsam bo'lamdi, apandim, deb so'rdim men yuqoridagi so'zimga ulapla. Albatta bo'ldi, xonim. Siz qaysi til so'zlaysiz? Qayerdan keldingiz? Men Uyg'ur tili so'zlayman. O'zim Sharqiy Turkistondan kelgan apandim, dedim men. Soch apandimning men degan Sharqiy Turkistonning qaysi davlat ekanligini anqira olmayotganligini ko'rgan o'g'lim darhol tushuncha berib to'liqlab qo'ydi. Bu xonim Jungoning hozirgi Xinjiang degan yerdan kelgan. Biroq u joyning asl ismi Sharqiy Turkiston. Ha, tushundim. Amerika kelganingizni qarshi olaman, xonim. Rahmat, soch apandim. Dal shu chog'da boy menga salom bergan saqchi xodimi sochi janoblardan so'zlashga ijozat so'rab qo'lni ko'tardi. Sochi apandim qo'l ishorati bilan saqchi apandimning so'zlashiga ijozat berdi. Bu xonimni ayblash butunlay amaldan qoldirildi, soch apandim, dedi yiliqi saqchi xodimi. Men bu xabarni anglab qulqimga ishonmay qoldim. İngilizce seviyem texi yeterlik bo'lmag'achqa, xato anglab qoldimikin deb darhol o'g'limga qardim. O'g'limning chiroyidan ajoyib bir xil mamnunlik aralash xushallik ifodalari ko'rinib turadi. Men garchi shundoq bir natijani kutgan bo'lsam-mu, biroq ishning bundoq go'zal bir holatda bir taraf bo'lishini zodla o'ylamagan edim. Muborak bo'lsin, xonim. Bu soch apandimning ovozi edi. Men soch apandimga andın yilqi saqchi xodimiga qarg'animcha bir daqiqa tengirqab qoldim-da, darhol hushimni yig'ib, oldi bilan soch apandimga, andın saqchi xodimiga rahmat aytdim. Andın o'g'lim Rustamjon qardim-da, Uyg'ur tilida so'rdim. Balavay, bu rostmi? Birarsi biz bilan chaqchaq qilishmagandi? Rost bo'lmamdi, amsi anavay. Bu chaqchaqlashadigan joy emas, juma. O'g'lim menga chaqchaq talaffuzda javob qaytardi. Endi ketsak bo'lamdigandi? So'rdim men yana nimdandir andish qilgandek. Albatta ketimiz-da. Endi bu yerda ishimiz tugadi, ana. Uyga ketimiz endi. Sot davomlashyapti. Men sotxondan chiqayotganda shu kuni yuz bergan ishlarni o'g'limga so'zlab bergach, yana bir qatim eslab o'tdim. Anla bayram kuni havo to'lim ochiq bo'ldi. Biz Virginiyadagi bir do'stimizning uyiga bayram munosabati bilan mehmonga chaqirildik. Uningdan burunqi 2 hafta ichida og'ir zukam bo'lib, bir hafta hatto xizmatga borolmay uyda aramagan edim. Do'stlar bilan uchrashishning xushalligida mijozimning yo'qligiga qaramay, o'zim mashina haydab, mehribon yo'ldoshimni yenimga o'tirg'izib, yo'lga chiqdim. Odatda bu yo'llar menga xeyli tanish edi. Biroq bir haftaning yog' bo'lgan og'ir zukam meni xeyli holimdan ketkizayotgan edi. Uydan chiqib, Washington markaziy rayondan o'tayotganda, hadimasnilla diqqatsizlikdan yo'ldan xato minib, azken yarım saat Washington markaziy rayonining ichidan chiqolmay cho'gilab qoldim. Nayt taslikda markaziy rayondan chiqib, Virginiya qarab mangdigan tez suratlik yo'lni tepib oldim. Biroq Dallas aerodromiga az qolganda yo'ldan yana bir qatim ezib qoldim-da, bu ezib qilish menga og'ir keldimikin, boshlarim birdilla qiyib ketdi. Men bu chaqda dal qizil chiroqning oldiga kelib qolgan edim. Aslida qizil chiroqning oldidagi men turgan liniya yuqori suratlik yo'lga ilib boradi. Biroq men to'satdan o'zimning tez suratlik yo'lda mashinani kontrol qila olishimga ko'zim yetmay qoldi-da. Mashinani xato holda udulg'aydab, oldi tarafdagi o'zimcha bexatar deb bilgan xohlagan bir joyda to'xtatdim. Keyin bildimki, bu avtobus qatnaydigan yo'l bo'lib, bu joyda mashin to'xtatishga bo'lmaydi ekan. Mashinani to'xtatdim-da, darhol jiddiy ahvolda yondiriladigan chiroqni yondirdim. Dal shu chog'da nadindir sol tarafimga bir saqchi mashinasi paydo bo'ldi.
Mən сақчының yenimға келishini kütüp, машинаның